Bu meniki-ku. Endi ko'rdingmi? Sevgilingga biroz e'tiborliroq bo'lsang, hamma narsani ko'rgan bo'larding. E'tibor bermaydi deb o'ylayapsanmi? Ko'zguga qaraganingda doim ko'zingni qisib qo'yasan. Jahling chiqqanida qo'lingni orqaga qilib tez-tez yurasan. Yoningda ikkita bir xil ruchka olib yurasan. Bittasi yo'qolib qolsa, yana xuddi o'shanisidan sotib olasan. Ah, choyni shakarsiz ichasan. Olmani po'sti bilan yeysan. Meni ko'rganingda juda hayajonlanib ketasan. Yo'q, bunisi noto'g'ri. Yo'q, menimcha juda to'g'ri. Sen esa meni doim rashk qilaverasan. Masalan, nima qilaman? Nima deyman? Endi nima qilsam ekan, a? Do'pposlamaslikdan boshqa ilojim bormikin? Buni qarang yana. Kamiga meni taqlid qilyapsanmi? Senga kulish juda yarashadi, go'zal sevgilim.